Ассаламу алейкум, эфирда Ташкент 24 информацион дастуры. Дастлаб хабарлар хақида қысқача. Йил аёли, гендер тенглик фаоли ҳамда нафосат милли кўрик танловларининг республика босқичи ғолибларини тақдирлаш маросими ўтказилди. Ўзбекистон ёшлар форуми 2021 доирасидаги тадбирлар. Маҳаллада ду-ду гап, маънавий маърифий учрашув ва байрам консертлари. Toshkentda yil ayoli, gender tenglik faoli hamda nafosat ko'rik tanlovlari g'oliblarini taqdirlash marosimi o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati tashabbusi bilan gender tenglikni ta'minlash masalalari komissiyasi tomonidan o'tkazilgan tadbirda iqtidorli xotin-qizlar qatnashdi. Sahnada san'atkorlarning chiqishlari kelganlarga bayramona ko'tarinki kulashdi. Tantanali marosimda milliy liboslarni yangicha dizaynini yaratish, hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha Nafosat Respublika ko'rik tanlovining sovrindorlarini taqdirlash marosimi o'tkazildi. Men o'zimni milliy, zamonaviy va talaba qiz timsoli, ishbilarmon ayol timsoli obrazlari namoyish etdim. Kelajakda albatta liboslar dizayn yo'nalishi bo'yicha davom etmoqchiman o'z ishlarimni va chet elga, Fransiya, Italiyaga o'z ko'rgazmalarim bilan chiqish niyatlarim bor. Bugungi kunda barcha tarmoq tashkilotlarida xotin-qizlar faol mehnat qilishmoqda. Tadbir davomida gender tenglik faoli milliy tanlovining 10 yo'nalishi bo'yicha g'oliblar taqdirlandi. Jumladan ular orasida gender tenglikni ta'minlashda eng faol huquqni muhofaza qiluvchi organ nominatsiyasida Adliya vazirligi vakili g'olib bo'ldi. Kunda Adliya vazirligida ayollarning ulushi, mehnat qilayotgan ayollarning ulushi 38% tashkil etadi. Bu bugungi kunda davlat organlari orasida eng yuqori ko'rsatkichlardan biridir. Shuningdek, bizda qaror qabul qilish darajasida rahbar ayollar ham ancha salmoqli. Masalan, Adliya vazirligi tizimida hozirda 360 nafar rahbar ayol faoliyat yuritayapti. Bugungi kunda ayollarimizni juda muhim lavozimlarga qo'yilgan, masalan, qonunchilik boshqarmasida, huquqiy targ'ibot sohasida, qonun hujjatlarini turkumlash sohasida boshqarma boshlig'i ayollarimiz, ya'ni mana shu sohada huquqiy siyosatni boshqaradigan ayollarimiz faoliyat yuritishyapti. Bu narsa mana komissiya tomonidan o'rganilib, munosib e'tirof etildi. Biz juda ham xursandmiz va bu hali hammasi emas. Adliya vazirligi o'z tizimida ham, butun respublika miqyosida ham gender tenglik borasida ayollarning huquqlarini himoya qilish borasida hali ko'p ishlarni amalga oshiradi. Tadbirda diltortar navolar va moda namoyishlari yig'ilganlarga taqdim etildi. Shundan so'ng barcha kutgan yil ayoli milliy tanlovining g'olib va sovrindorlarini qutlash marosimi o'tkazildi. Hayajonli damlar. Tadbirning kulminatsion nuqtasida yilning eng olima ayoli, yilning eng jonkuyor ustozi, yilning eng ilg'or tadbirkori, yilning yangi g'oyalar tashabbuskori va boshqa nominatsiyalar bo'yicha g'oliblarga mukofotlar topshirildi. Ishtishi past bo'lgan bolalar bilan shug'ullanaman, hamda bosh aylanishi bor bemorlar bilan shug'ullanaman, hamda medinstitutda dars berib keladigan faoliyatimdan tashqari 2021-yilda davlat sherikchilik asosida bog'cha ochdim. Shu bog'cham 120 o'rinlik, 20 ta shu bog'chamda aqli zaif bolalar bor, bepul menda ular davolanadi, hamda shu bog'chaga qatnaydilar. Biz hamma sharoitni bolalarga yaratib berdik. Bu logoped, nevropatolog tomonidan, boshqa hamma mutaxassislar, surdopedagoglar, logopedlar tomonidan bular hammasi o'sha yerda faoliyat ko'rsatadi. Bog'chaga bora olmaydi, hech kim ularga e'tibor bera olmaydi va shu bolalar boshqa tarafda qolib ketmasin. Hamma bola qatori bizga qarashimiz kerak. Ko'rik tanlovining mutlaq g'olibi Gran-prisiga Qoraqalpog'iston Respublikasi Orzu fermer xo'jaligi raisi Palzada Saliyeva loyiq deb topildi. Unga avtomobil sovg'a qilindi. Bu singari tadbirlarni o'tkazilishi jamiyatimizda ayollar huquqlarini himoya qilish va ularning g'oyalarini ro'yobga chiqarishga yordam beradi. 2021-yil Toshkent viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun media tur tashkil etildi. Unda muxbirimiz ham ishtirok etdi. Dastlab ommaviy axborot vositalari vakillari Nurafshon shahrida joylashgan Nurafshon Business City hududidagi yangi bunyodkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdi. Joriy yil 30-aprelda qabul qilingan Vazirlar Mahkamasi qaroriga ko'ra, Nurafshon shahrining infratuzilmasini rivojlantirish dasturini hayotga tatbiq qilish uchun 2021-2023 yillarda davlat byudjetidan umumiy ajratilgan mablag' miqdori 60 million dollarni tashkil etadi. Unga ko'ra, hududdagi Toshkent yo'li ko'chasi bilan Bekobod tumaniga olib boruvchi asosiy trassani birlashtirish hisobiga aholi uchun yanada qulay
logistikani yo'lga qo'yish reja qilingan va allaqachon bu ishlar boshlab yuborilgan. 246 gektar maydonda qad rostlayotgan Nurafshon Business City ekologik toza hudud bo'lishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Loyihaning 50 gektar qismi yashil makon sifatida shakllantirilyapti. Ushbu yirik loyiha qariyb 7 yil mobaynida to'liq barpo etilishi reja qilingan. Shundan so'ng ijodiy jamoamiz bilan Degantepa mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Rossa mas'uliyati cheklangan jamiyatda bo'ldik. Siz ko'rib turgan ushbu obyekt Nurafshon shahrida joylashgan Rossa mas'uliyati cheklangan jamiyat bo'lib, yaqin kelajakda 50 dan ortiq tibbiyot mahsulotlari ayni mana shu yerda ishlab chiqarish reja qilingan. Loyihaning umumiy qiymati 4,5 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Shundan 1 million AQSh dollari tadbirkorning o'z mablag'i, 3,5 million dollar esa to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya hisoblanadi. Bugungi kunda korxonada kuniga 29 ming dona PCR ishlab chiqarilmoqda. Korxona yaqin oylarda to'liq quvvatda ishga tushirilgach, yiliga 30 ming dona tayyor mahsulot ishlab chiqariladi. Hozirgi paytda COVID-ga qarshi PCR bizda mavjud va O'zbekistonning barcha viloyatlarini PCR bilan ta'minlab berish, qolaversa qo'shni mamlakatlarga eksport qilish rejamizda bor. Albatta, bu to'plamlar jahon standartiga to'liq javob beradi. Korxonaga zamonaviy texnologiyalar jalb qilish maqsadida ishlab chiqarishda foydalaniladigan zarur jihozlar va asbob-uskunalar Yevropa, Xitoy va Rossiya davlatlaridan olib kelingan. Hozirda bu yerda 100 ta yangi ish o'rni yaratilgan. Hududda amalga oshirilayotgan bu kabi yangi loyihalar katta valyuta mablag'lari evaziga import qilinadigan tibbiy uskunalar o'rnini to'ldirish, ichki bozorni arzon va yuqori sifatli jihozlar bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Keyingi manzilimiz Ohangaron shahrida joylashgan EAST Mining Invest mas'uliyati cheklangan qo'shma korxona bo'lib, avtoklavlangan gazobeton blok ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Bilamizki, qurilishda g'isht va shlakoblok inshootning asosiy qismini tashkil etadi. Bugungi kunda ushbu mahsulot o'rniga yangi turdagi avtoklavlangan gazobeton bloklari birmuncha qulayliklarga egaligi va hamyonbobligi bilan uy-joy, savdo va sanoat qurilishida keng qo'llanilmoqda. Asosan kvarts qumi, gips, ohak va sementdan tarkib topgan gazobeton bloklari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan mazkur korxona faoliyati bilan yaqindan tanishganmiz. 2021 yil mart oyidan o'sish faoliyatini boshlagan ushbu korxona umumiy loyiha miqdori 30 million AQSh dollardan ziyodni tashkil qiladi. Ishlab chiqarish quvvati esa 500 ming kub metrga teng. 2021 yil mart oyida ishga tushgan ushbu korxonada 200 nafar xodim faoliyat yuritadi. Media tur davomida Ohangaron tumanidagi yoshlar markazida amalga oshirilayotgan ishlar bilan ham yaqindan tanishdik. Nurobod shaharchasidagi 3 qavatdan iborat bo'lgan yoshlar markazi binosi qurilishi joriy yilning fevral oyida boshlangan edi. Yoshlar markazining 2-chi qavatida 210 o'ringa mo'ljallangan konferensiya zali va chuqurlashtirilgan, jumladan ona tili va adabiyot, mental arifmetika, matematika, rus, koreys va ingliz tillari, qolaversa IELTS bo'yicha o'quv kurslari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Toshkent viloyati hududidagi inshootlardan yana biri Delfin yopiq suv havzasi. Delfin yopiq suv havzasi 1981 yilda qurilgan bo'lib, hozirgi kunda Angren shahar bolalar va o'smirlar sport maktabi tasarrufida. Suv havzasi ko'p yillar mobaynida qarovsiz holda bo'lgan. Homiylarning sa'y harakatlari bilan yopiq suv havzasi to'liq kapital ta'mirlanib, joriy yilning iyul oyida foydalanishga topshirildi. Delfin yopiq suzish havzasi ochilishi umuman biz angrenliklar uchun ham, umuman O'zbekistonda ham juda ham katta yutuq bo'ldi. Bizga katta sovg'a bo'ldi, ham motivatsiya berdi. Angrenliklar bundan juda ham xursand. Bu yerda mingdan ziyod aholi va sportchilar 19 ta sport turi bo'yicha shug'ullanishlari mumkin. Majmua atrofida yengil va og'ir atletika, tennis korti va boshqa sport zallari ham mavjud. Suv havzasida professional sport musobaqalarini o'tkazish mumkin. Tomoshabinlar uchun 260 ta o'rindiq hozirlangan. Yopiq suv havzasi ishga tushirilishi bilan 35 ta yangi ish o'rni yaratildi. Media tur davomidagi so'nggi manzilimiz Angren shahridagi dengiz sathidan 1300 metr balandlikda joylashgan Yangobod sihatgohi bo'ldi. Davolash, sog'lomlashtirish va dam olishga ixtisoslashgan sihatgohning umumiy yer maydoni 2.7 gektarni tashkil etadi. Shuningdek, maskanda 62 ta yangi ish o'rni yaratilgan. Bu yerda bir vaqtning o'zida 200 nafardan ortiq dam oluvchiga xizmat ko'rsatish imkoniyati mavjud. Aytish joiz, Angren shahrining Yangobod mahallasida turizm infratuzilmasi obyektlariga xizmat ko'rsatishni tashkil etish, madaniy dam olish, sport sog'lomlashtirish, ekstremal va ekoturizm bilan bog'liq xizmatlar yanada keng yo'lga qo'yilmoqda. Bu kabi o'zgarishlar natijasi o'laroq bugun mamlakatimizning boshqa hududlari singari Toshkent viloyati ham o'zgacha chiroy kasb etmoqda. Zero, yangi O'zbekistonga yangicha qiyofa yarashadi. Davlatimiz rahbarining davlat oliy ta'lim muassasalarining akademik va tashkiliy boshqaruv mustaqilligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Oliy ta'lim muassasalari rektorlari ishtirokida o'tgan yig'ilish mazkur qaror ijrosiga bag'ishlandi.
Ta'lim sifatini yanada oshirish jamiyatimizga munosib kadrlar yetkazib berish maqsadida 2022-2023 yilgi o'quv yildan boshlab moliyaviy mustaqillik taqdim etilgan davlat oliy ta'lim muassasalariga qo'shimcha vakolatlar beriladi. Bular o'quv rejalari, o'quv dasturlari, malaka talablarini kasbiy standartlar asosida tasdiqlash, ta'lim tili va yo'nalishi hamda mutaxassisliklari xususiyatlarini inobatga olgan holda ta'lim olish shaklini belgilash kabi vazifalar. Yig'ilishda respublikamizdagi akademik va tashkiliy boshqaruv mustaqilligi berilayotgan oliy ta'lim dargohi rahbarlari fikr-mulohazalarini bildirishdi va amalga oshiriladigan ishlar to'g'risida axborot berishdi. Birinchi navbatda universitetlar, ayniqsa milliy universitetga o'xshagan universitetlar o'zi mustaqil ravishda o'quv rejalarini belgilay oladi, o'quv dasturlarini belgilay oladi. Ikkinchidan, professor-o'qituvchilar tarkibini shakllantirish masalalarida mustaqillik, adabiyotlar yaratishda, xalqaro munosabatlarni o'rnatishda bu hammasi birinchidan oliy o'quv yurtini o'zini yo'nalishini o'zi belgilab olishga imkon beradi. Ikkinchidan, strategiyani belgilab olishga imkon beradi. Uchinchidan, ta'lim sifatini ta'minlashda, ta'limni xalqaro jarayonlarga integratsiyalashuvda o'zi yo'lini tanlab, o'zi dasturlarni belgilab, o'zlari taqqoslab dunyo tajribasiga, bugungi kundagi respublikadagi tajribaga, bugungi kundagi mehnat bozorida mutaxassislarga bo'lgan talablarni bajarish uchun qanday mutaxassis tayyorlash kerak? Uni qanaqa dasturlarda tayyorlash kerak? Hammasini buyurtmachi bilan mustaqil ravishda belgilab olish mumkin bo'ladi. Yig'ilishda ta'lim tizimida uchrayotgan muammolar haqida so'z bordi. Ularni bartaraf etish choralari va rejalari tahlil qilindi. Qarorga muvofiq, 2022 yil yakuniga qadar barcha davlat oliy ta'lim muassasalari kutubxona fondidagi o'quv adabiyotlarini to'liq elektron shaklga o'tkazilishi hamda vazirlik huzurida yagona elektron kutubxona platformasi ishga tushirilishi belgilandi. Qarorga ko'ra, endi oliy ta'lim muassasalari ta'lim yo'nalishi bo'yicha ko'plab loyihalarni mustaqil amalga oshirishlari mumkin. Birinchi navbatda oliy o'quv yurtlari o'rtasidagi raqobat muhitini shakllantiradi. Raqobat muhiti shakllanadigan bo'lsa, demak universitet o'zi chet ellardan shu oldiga qo'yilgan o'quv rejalarini dunyodagi mos kuchli universitetlarning o'quv rejalariga moslashishga harakat qiladi. Endi hozir mana doktorantura yo'nalishida ham universitetimizga barcha universitetlarga hozir katta imkoniyatlar beryapti. Endi oliy o'quv yurtlari o'zlari ilmiy salohiyatidan kelib chiqib, o'zining strategiyasidan kelib chiqib, doktoranturaga qabul qilish rejasini ham o'zi shakllantira oladi. O'zi moliyalashtirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mazkur tadbir prezident qarori mazmuni mohiyatini to'la-to'kis anglash, yaqindan tanishish va hamkorlikda ish samaradorligini oshirish uchun xizmat qiladi desak xato bo'lmaydi. Davlat kadastrlar palatasining Toshkent viloyati boshqarmasi faoliyati yuzasidan tahliliy nazorat natijalar bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Unda Davlat kadastrlar palatasi tizimidagi barcha rahbar va mas'ul xodimlar ishtirok etishdi. Ijro intizomi masalasi tanqidiy baholandi. Ko'p hollarda murojaatlarning javobi kechiktirilayotgani, xodimlarning vazifasiga loqayt munosabatda bo'layotgani ochiq dalillar bilan yuzaga chiqarildi. Yig'ilishda kadrlar zaxirasini shakllantirishga alohida munosabat zarurligi ta'kidlandi. Buning uchun tizimdagi tegishli bo'limlar faoliyatini tubdan ko'rib chiqish va yaxshilash masalasi bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, yig'ilishda yuridik bo'lim xodimlarining faoliyati ham tahlil etildi. Toshkent viloyatining 22 shahar va tumanlarda o'tkazilgan tahliliy nazorat ishi natijalariga ko'ra xulosalar bildirildi. To'g'ri tanqid bu rivojlanish bitta bo'lagi deb shaxsan o'zimni fikrim shunday hisoblayman. Kimdir chekkadan hammamiz insonmiz, kimdir chekkadan ozgina xato kamchiliklarimizni ko'rsatmasa, balki biz o'zimiz zo'r ishlayotmiz yoki to'g'ri ishlayapmiz degan fikrga borib qolishimiz ham mumkin. Bu bunaqa tanqid bizaga faqatgina o'zimizni o'sha xatolarimiz boshqa qilmaslik yo'lida xizmat qiladi deb o'ylayman. To'g'ri xulosa chiqargan holda xodimlar bilan jamoa bilan birgalikda to'g'ri yo'nalish bo'yicha ishlaymiz. Ta'kidlanganidek, kadastr ishidagi asosiy faoliyat muhandislik va ro'yxatga olish ishidir. O'lchash va ro'yxatdan o'tkazish bir-biri bilan bog'liq masala. Kadastr ishida barcha xodimning ishi uzviy bog'langan. Hamjihatlikda ishni tashkil etish esa albatta natija beradi. Natija esa xalqning roziligida bilinadi.
Yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili davlat dasturi doirasida mamlakatimiz yoshlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, bandligini ta'minlash, ularni bilimli, salohiyatli etib tarbiyalash, salomatligini mustahkamlash va ular o'rtasida jinoyatchilikning oldini olish maqsadida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston yoshlar forumi haftaligi doirasida o'tgan tadbirlar ham ana shu maqsadlarni qamrab oldi. Forum doirasida o'tgan yoshlar huquqlari va global muammolar sessiyasi ikkita asosiy yo'nalishlardan iborat bo'lib, bular quyidagilar: yoshlar huquqlari va xalqaro hamkorlik va global muammolar, ekologiya, millatlararo totuvlik va volontyorlik masalalari. Mazkur yo'nalishlar bo'yicha belgilangan auditoriyalarda www.yoshlarforum.uz platformasi orqali takliflar yuborgan va ekspertlar tomonidan eng yaxshi taklif egalari deb topilgan hududlardan kelgan ishtirokchilar o'z loyihalari taqdimotini namoyish qilishdi va fikr mulohazalarini almashishdi. Bizning loyihamiz mana shu oilalarni saqlab qolish hamda oiladagi har bir insonni vazifasi, qolaversa ulardagi jarayonlar, psixologik, pedagogik, tibbiy tizimdagi har qanday sohani mukammal tarzda ishlab chiqish va oila tizimida oilani jamiyatga xos bo'lgan hamda o'zbek mentalitetiga xos bo'lgan holatda tuzish bo'yicha biz yuqoridagi taklifni demak ekspertlarimizga taqdim etdik. Yoshlar huquqlari va global muammolar yo'nalishi bo'yicha 60 ta eng sara va puxta deb topilgan takliflar ekspertlar tomonidan saralanib, mazkur sessiyada ko'rib chiqildi. Yakunda har bir yo'nalish bo'yicha 5 tadan eng dolzarb loyiha mualliflari Yoshlar ishlari agentligi tomonidan rag'batlantirildi. Shundan so'ng kuchli ijtimoiy iqtisod, mohiyat va imkoniyatlar mavzusida ham aynan ushbu Astrom akademiyasida sessiya tashkil etildi. O'zbekiston yoshlar forumi 2021 haftaligi doirasida o'tkazilayotgan ushbu sessiya ham ikkita asosiy yo'nalishdan iborat bo'lib, bandlik va mehnat migratsiyasi, ijtimoiy himoya, nogiron bor yoshlar bilan ishlash, tadbirkorlik, fermerlik, frilanserlik hamda yosh oilalarni qo'llab-quvvatlash yo'nalishlari. Har bir mahallalarda ayollarimizni bandligini ta'minlash, ularni tadbirkorlikka yo'naltirish bo'yicha har bir mahallalar kesimida qo'l mehnatlari yarmarkalarini tashkil etish. Aynan bu yarmarka yoshlarimizga yoki ayollarimizga nima beradi? Ba'zi bir ayollarimiz bor, qo'li gul gullarda yasaydi, qo'li gul chevarchilik bilan shug'ullanadi. Aynan o'sha yasagan narsalarni yoki tikkan narsalarni bozorga olib chiqib sotishdan xijolat bo'ladi. Aynan mana shu yarmarkalar orqali ayollarimiz o'zlarini qo'l mehnatlari bilan yasagan yoki tikkan narsalarni aholimizga bevosita sotishni o'z oldlariga maqsad qilib oladi. Taklifimning asosiy maqsadi ham yoshlarimizni, ayollarimizni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish hamda tadbirkorlikka yo'naltirish. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, bu bilan o'zini-o'zi band qilishni ham ilg'or surgan bo'lamiz. 18-25 dekabr kunlari bo'lib o'tgan O'zbekiston yoshlar forumi 2021 haftaligining yopilish marosimi ham Astrom akademiyasida bo'lib o'tdi. Yil davomida erishilgan natijalar sarhisobi va istiqboldagi rejalarni belgilash hamda yangi O'zbekiston strategiyasini hayotga tatbiq etishda yoshlarning faolligini oshirish maqsadida bo'lib o'tgan ushbu forum yuqori saviyada tashkil etildi. www.yoshlarforum.uz platformasi orqali kelib tushgan takliflar 7957 tadan tashkil etib, shundan 2824-tasi keng jamoatchilik muhokamasiga taqdim etildi. Xususan fan ta'lim, 5 muhim tashabbus, yoshlar bandligi va ijtimoiy himoyasi, yoshlar huquqlari va global muammolar kabi yo'nalishlarda eng sara 200 ta taklif mualliflari respublika bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi. Forum bu yil nafaqat mamlakatimizda, balki xorijdagi 6 ta davlatda ham o'tkazildi. Xususan Janubiy Koreyaning Seul, Turkiyaning Istanbul, Germaniyaning Berlin, Buyuk Britaniyaning London, Amerika Qo'shma Shtatlarining Washington va Rossiya Federatsiyasining Moskva shahrida O'zbekiston elchixonalari ko'magida 1200 nafar xorijda ishlayotgan va o'qiyotgan yoshlar ishtirokida uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Forumning tantanali yopilish marosimida eng zo'r loyiha taqdimoti, baxshilar aytishuvi, sahna ko'rinishlari va albatta estradamizning yorqin yulduzlari ishtirokidagi gala-konsert namoyish etildi. Bu esa har bir ishtirokchida unutilmas xotira qoldirdi. Toshkent viloyatida joylashgan Amirsoy tog' chang'i kurortida yangi dor yo'l ochilishi munosabati bilan ommaviy axborot vositalari uchun media tur tashkil etildi. O'zbekiston nafaqat qadimiy shaharlar, balki betakror tog'lar bilan ham mashhurdir. Mamlakatimizda so'nggi yillarda sayyohlikning boshqa turlari qatori tog' turizmini rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan 26 dekabr kuni Toshkent viloyatidagi Amirsoy tog' chang'i kurortida Amirsoy Express yangi dor yo'li rasman ishga tushirildi. Tantanali marosimni bosh vazir o'rinbosari, turizm va sport vaziri Aziz Abduhakimov ochib berdi. Dor yo'li 10 kishilik sig'imga ega 74 ta kabinadan iborat. Umumiy uzunligi esa 2913 metr bo'lib, soatiga 2400 kishini tashish quvvatiga ega. Sayohat vaqti esa 9 daqiqani tashkil etadi. Mazkur obyekt joriy yilning 1 maydan 15 dekabrgacha bo'lgan qisqa davrda qurib bitkazildi. Investitsiyalarning umumiy qiymati esa 15.2 million evroni tashkil etdi.
Zamonaviy dizayn, innovatsion xavfsizlik komponentlari hamda eng yuqori sifatli po'lat uskuna dam olish maskaniga keluvchilar uchun qulaylik va xavfsizlikni kafolatlaydi. Salonlarning panoram oynalari yo'lovchilar oldida o'ziga xos aylanma ko'rinish hosil qilib, ularga o'zlarini tabiat bilan hamnafaslik his qilish imkonini beradi. Shu o'rinda dam olishga kelganlarning fikrlari bilan qiziqdik. Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan mehmon bo'lib keldik. Chang'ilarda uchdik. Rosa zo'r joylar ekan. Tavsiya qilamiz, kelinglar, mazza qilib dam olib ketasizlar. Toshkent viloyati Olmaliq shahridan keldik. Manzara juda ham zo'r. Yangi kanatlar qo'yilibdi, juda ham zo'r. Sharoitlari juda ham zo'r. Yoqdi. Kelinglar, maslahat beramiz. Dam olib ketinglar. 2290 metr balandlikdagi tog'li hududda joylashgan o'ziga xos va ilk restoran majmuasi. 70 kishiga mo'ljallangan mazkur restoran dam oluvchilar uchun o'ziga xos atmosfera va taassurotga boy tog' manzaralaridan bahramand bo'lish imkonini beruvchi take in go formatdagi terrasa va yo'lovchilar uchun barni o'z ichiga oladi. Majmua terrasasi go'zal tabiatdan bahramand etuvchi panoram ko'rinishga ega. Ayni paytda xalqaro standartlarga javob beradigan Amirsoy tog' chang'i kurortini yaratish loyihasini amalga oshirishning ikkinchi bosqichiga tayyor ko'rilmoqda. Ayni kunlarda poytaxtimiz tumanlarida mahallada du-du gap loyihasi doirasidagi ma'naviy, ma'rifiy hamda madaniy tadbirlar davom etmoqda. Yurtimiz bo'ylab mahallada du-du gap bo'layotgan bayram va tadbirlar sonining oshishi ham chindan insonga maroq, hayotning yugur-yugurlaridan biroz dam olib, ma'naviy ozuqa, hordiq olishlariga zamin yaratmoqda. Navbatdagi ma'naviy ma'rifiy uchrashuv Toshkent shahar, Chilonzor tumani aholisi va yoshlari uchun Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti konferensiyalar zalida bo'lib o'tdi. Bunda keksayu yosh, bobo va nabiralar birgalikda milliy qo'shiqchiligimiz, haqiqiy san'atkorlarning jonli ijrodagi san'atlaridan bahramand bo'lib, ko'ngillari tog'dik ko'tarildi. Butun xalqimizga har doim shunaqa tadbirlar, mana mashaqa xursandchilik bo'lishini xohlayman. Mana hozir hamma xursand. Prezidentimizga men rahmat deyman bunaqa tadbirlardan. Ko'p gapirishlarini xohlayman. Xotin-qizlar shunaqa ko'maklashyaptilarki, qiynalgan oilalarni ham hammasini xursand qilib, mana hammamiz ham shu tadbirga yig'ib, prezidentimiz qarorlarimdan shu narsa rejalashtiribdi. Bundan juda xursandmiz. Avvalambor O'zbekiston xalqini barchasini mana shu bayram bilan hammasini tabriklayman. Mana shu tadbirni tashkil qilgan avvalambor prezidentimiz Shavkat Miromonovichga, Chilonzor hokimligiga, qolaversa mana shu tadbirni tashkil qilgan barcha muassasa rahbarlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bizga yoqapti. Karantin desak ham to'g'ri kelaveradi pandemiya davrida. Mana shunda zerikib qolganlarimizni hammasi, menimcha, bugun hammasi chiqib ketdi deb o'ylayman. Barchaga ruhiy ko'tarinkilik, ma'naviy ozuqa ulashgan mahallada du-du gap loyihasi qatnashchilar ruhiyatiga katta motivatsion quvvat bo'lib qo'shildi. Kuy yallalar avjiga chiqdi. Sho'x musiqa sadolari barchani raqsga chorladi. Tadbir ajoyib raqs chiqishlariga, shu bilan bir qatorda bahs-munozaralarga boy bo'lgan, qiziqarli savol-javoblar barchani o'ylashga, tezkorlikka chorladi. Yoshlarimizning bilimlarini namoyish etishga qaratilgan bunday o'yinlar o'zgacha kayfiyat ulashgani shubhasiz. Tadbir so'ngida g'oliblarga esdalik sovg'alari topshirildi. Poytaxtimizda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi va professional futbol ligasi tomonidan UZ Football Awards 2021 yilning eng yaxshilarini taqdirlash marosimi o'tkazildi. Tadbirda dastavval O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining navbatdan tashqari kongressi o'tkazildi. Unda O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq sardori O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining birinchi vitse-prezidenti lavozimiga saylandi. Shundan so'ng turli nominatsiyalar bo'yicha g'oliblarni taqdirlash marosimi boshlandi. O'zbek futbol nuroniysi nominatsiyasi uchun Ahbor Imomxo'jayevga, jasorat nominatsiyasida Murodjon Ahmedovga, futbol rivoji uchun nominatsiyasida Xayrulla Bozorovga sovrinlar topshirildi. Tadbirda yilning eng yaxshi futzal murabbiyi sifatida Bahodir Ahmedov, yilning eng yaxshi hakami sifatida Ilgiz Tanteshev, Superliganing eng chiroyli gol nominatsiyasida Bilalxon Toshmirzayev g'olib deb topildi. Superliga 2021 to'purari deb Dragon Cheran e'lon qilindi. Shuningdek, Nasab klubi ustozi Roziqul Berdiyev O'zbekistonning eng yaxshi murabbiyi bo'ldi. O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi esa Roma jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodov topildi va barcha nominatsiyalarning g'oliblari munosib taqdirlandi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi ma'lumotlar edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradiokompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.